Bu mahsulot bizda juda ham tez tugaydi, chunki bu пора larni kichraytirib beradi. Qora точка lar, mana bu qora точка lar, mana bu qora точка lar, nuqtalarni, mana bu пора larni top toza qilib beradigan. Xullas, bilmayman, hozir video qo'yaman, o'shandan keyin ko'rasizlarki, что bu narsa judayam zo'r, qora точка larni, пора larni tozalab, пора larni kichraytirishga yordam beradigan narsa. Faqatgina buni kechqurun ishlatish kerak bo'ladi va обязательно buni ishlatgandan keyin to'g'ri уход ham qilish kerak bo'ladi. Faqatgina buni ishlatib, черный точка larni yo'qotaman deb, lekin to'g'ri уход, 5 этапный уход qilmasangiz, qizlarim, bir tiyin, chunki yuzlarga dog' tushib ketishi mumkin. Обязательно to'g'ri уход qilish shart. Buni man sotmayman, agar sizlarni to'g'ri уход inglar bo'lmasa, qizlarim, chunki man ham yuzinglarga zarar yetishinglarni xohlamayman. Xullas, qizlarim, bu энзимная pudra deyiladi, Doktor Ciracledan, qizlarim. O'zim ishlataman, уже черный точка nimaligini esimdan ham chiqazib yuborganman, chunki, qizlarim, bu faqat kechqurun ishlatilinadi. Buni yaxshilab, порошок tarzida bo'ladi, mamtimizga surib olamiz 5-10 minutga va уже bitta ishlatganlardan keyin черный точка lar уже yo'qolib ketadi. Обязательно keyin krem surib olaman va обязательно SPF ertalab surib.